Somsalaringni ko'raychi, qani? Maqtab beramiz. Men qaydan bilay? Hozir aytaymi masalan? 5 so'm qo'yavering originalini. 3 so'm. Voy. Voy, bilan. Keyin hamma keladi. Velosipedga. Nima bor? 3 litr, uy javob. Bitta kamonka ham 3 litr ham sambuxur. Ha. O. Menga uchta ber. Bittaga pulni beraman, bolaonam. Bugun keladi. Kech payt kelasan. Ertaga beraver, ba ertaga ham kelasan-u. Ertaga kelmasman. Nimaga? Ish ko'pda bu. Tayyor biznes sotiladi. Yuragidagi gapni men bilaman-da. Siz boring, o'ynab chiqib keling. Apchiq. Qo'y berasizlar. Berasanmi ertaga berishga? Ertaga beraman. Qanaqa o'zi bu? Ko'rinib turibdi aka. I? Bu ich emas. Tashir. Tashiyu bu. So'rashga huquqim bormi? Haq. Nechi puldan? 10 000. Yo'q, sovmasin aka. Videoga. 10 000 puling bormi? Yo'qda bir tiyin. Sen nima arallashyapsan? Mana shu puli borli. Qachon puli? Puling bormi? Mana gapingga javob Men hazillashyapman. Ana aka. Yolg'on gapirishni o'rganmagin. Do'konga pul. Yolg'on gapirishni o'rganma. Do'konga. Voy, xo'p-de. Aldayapti. Cho'mlingizni olaman o'zingdan ketgin. Xo'p-de, rostdan uka, yopma uni. Sovyapti. Biznesni qil uka. Ha? Sog' bo'ldi-yu. Ha, yana ham issiqroq o'shada buni. Bu ezilib. Tezda yo'qolib qoching. Tezda sotib kel. Обед dan keyin ayron yopti. Ichamiz birga. Mana shu yerdan olganman, hali keladi. Bu yomon bu. Ustadan 6 pul olgan. Aslida 1000 so'm qolib ketgan uka. Haligini 1000 so'm. Berasanmi? Voy, iflos, yomon ekansan sen. Мошенник ekansan. Instagramga.